Bismillahirrahmanirrahim. 33. mavzumuz o'tkazgichlarni ketma-ket va parallel ulash. Demak, avvalo o'tkazish qarshiligini yana bir xususiyat bor, temperaturaga bog'liligi. Shuni ko'ramiz. Keyin o'tib o'tkazuvchanlik, o'tib o'tkazgichlar, shartli belgilar, ba'zi bir o'tkazgichlarni ketma-ket va parallel ulash, ampermetrni o'lchash chegarasini oshirish va voltmetrni o'lchash chegarasini oshirishni ko'rishimiz kerak. Demek birincisi o'tkazgich qarshiligining temperaturaga bog'liqligi. Mana o'tkazgichda qarshilikni formulasini nima deb yozdik? R barobar ro L taqsim S. Demek aytdikki, o'tkazgichni qarshiligi uni avvalo nimasiga? Materialiga solishtirma qarshiligi, materialiga va uzunligi va ko'ndalang kesim yuzasidan o'lchamlariga bog'liq dedik. Faqat shumi desa yo'q deymiz. Bu endi pastki sinflarda aslida faqat shu aytiladi. Mana 10-sinfda yuqorida keyin uni qarshiligi nafaqat bunga, temperaturaga ham bog'liqligi tushuntiriladi. Nimaga temperaturaga bog'liq? Mana endi bu o'zi qanaqa bog'liq temperaturaga? Masalan, qarshilik oshsa nima bo'ladi? Temperatura oshsa qarshilik oshadimi, kamayadimi? Nima deymiz? Temperatura ortsa qarshiligi ham ortadi. Xo'sh, yana. Zichlik kamayadi. Qani zichlikka bog'liqligi yo'q? Yo, bu yerda bu issiqlikdan kengayishni hisobga ola olmaymiz, chunki bu o'zgarganda bu ham o'zgaradi-da. To'g'rimi? Proporsional ketaveradimi? Buni issiqlikdan kengayishni olmaymiz. Qaranglar, bu har birta o'tkazgich uchun alohida, har bir tur o'tkazgich uchun aslida, ya'ni metallar uchun boshqa bo'ladi, elektrolitlar uchun boshqa bo'ladi, dielektriklar uchun ham bor, yarim o'tkazgichlar uchun ham. Mana metallardan boshlaymiz. Demak, metallning ichi qanday tuzilgan? Kristal panjara. Demak, temperatura oshaversa, kristal panjaraning tugunlarida nimalar bor? Ionlar bor, atomlar bo'lishi mumkin. Mana shular qanday harakat qilar edi bular? Tebranmi? Ha? Tebranganda mana muvozanat vaziyatdan qandaydir masofaga chiqadi, ha? Mana shuni amplituda deymiz. Mana shunisi temperatura oshsa ortadimi, kamayadimi? Ortadi, to'g'rimi? Ko'proq chiqadi. Endi buni orasida nimalar harakat qilayotgan edi? Elektronlar, erkin elektronlar, ha? Ular qanaqa harakat qiladi? Tartibli harakati bor, tartibsiz harakati bor, ha? Masalan, maydon bo'lmaganda tartibsiz. O'sha tartibsiz harakati maydon bo'lganda ham baribir saqlanadi, ha? O'sha harakat ortadimi, kamayadimi? Nima uchun? Issiq bo'lsa, qanday edi tartibsiz harakatning formulasini aytinglar. V barobar izosti 3rt taqsim. Demak, temperatura ortsa, ortyapti-ku, ha? Ortadi. Endi o'ylanglar, mana sizlar ionlarsizlar, men elektronman. Mana sovuq bo'lganda sizlar shuna turibsizlar shuna. Shu paytda manga shu yerdan o'tib ketish osonmi? Yoki issiq bo'lsa sizlar mana bunday tebranaversangizlar o'tish osonmi? Sovuqda o'tish oson. To'g'rimi? Mantiqan o'ylab qaraganda shu. Haqiqatan ham shunday. Temperatura oshsa, metallarning qarshiligi ortadi. Lekin boshqa o'tkazgichlarda ham shunaqa bo'ladi deya olmaymiz-da. Masalan, elektrolitlarda temperatura oshsa qarshilik kamayadi. Nimaga? Chunki u yerda butunlay boshqa sistemada, u yerda kristal panjara yo'q, erkin elektron ham yo'q. Ya'ni, demak, bular bo'lmasa, temperatura ortganda kristal panjarani tugunlardagi ionlarni amplitudasi oshadi ham deya olmaymiz, elektronlarning tartibsiz harakati oshadi ham deb bilmaymiz. Elektrolitlarni da tokni nimalar tashiydi degandik? Yo'q, musbat va manfiy ionlar bor edi, o'rasizlarda? Ionlar bor edi. Temperatura oshsa, ionlar ham soni ham ortadi, konsentratsiyasi ortadi, soni. Chunki mana masalan, tuzni suvga soldik. Issiq suvda oson eriydimi, sovuq suvdami? Issiqda. Temperatura ortganda ko'payadimi? Erish. Ko'paydi. A tort tashiydigan zarracha ko'paysa, tosh osonlashadimi? Tortni tashish osonlashadi. Yarim o'tkazgichlar, buni alohida o'tamiz hali. Yarim o'tkazgichlarda ham temperatura ortganda qarshilik kamayadi. Nimaga? Chunki u yerda ham temperatura ortganda
elektronlar ve kvarklar sonu kupayadı. Kanday kupayadı bu hakkıda hazır tuhtalmayımız. Kuda kalası alakta mavzumuz var. Kuramız hazır kuprak metallarga etibar beramiz. Yani temperatura ortsa nima bo'ladi? Temperatura ortsa demek karşılığı hem ortadı. Kanday ortadı? Masalan 0 gradi Selsiy bo'lganda karşılığı R0 edi. Desek qanaqadir T gradi bo'lgan paytda R bo'ldi. Endi şunu qandaydir temperaturaga bog'liqligi bo'lishi kerak-ku. Mana shu tajribada tekshirib ko'rilgan, ya'ni hozir qanchaga ortdi bu? Delta R qancha hozir? R minus R0 ga ortdi. Ana endi bizaga bu qanchaga ortgani muhim emas-da. Nisbatan qanday ortdi? 0 gradusdagi nisbatan, ya'ni boshidagi nisbatan qanday ortdi? Ana bu narsa muhim. Ana şu narsa temperaturaga proporsional ekan. Ya'ni nisbiy o'zgarish temperaturaga proporsional. Ya'ni qanchalik temperatura ortib ketaversa, bu ham shunchalik ortib ketaveradi. Endi nafaqat temperaturaga, albatta o'tkazgich turiga bog'liq bo'ladi, tabiiy. To'g'rimi? Mis bo'lsa boshqacha, temir bo'lsa boshqacha, alyuminiy bo'lsa boshqacha, o'sha har bir metal uchun qarshilikning termik koeffitsiyenti bor. Alfa. Agar qanaqadir metalligi aytilmasa umumiy holatda bu termik koeffitsient taxminan 1 taqsim 273 keting. Taxminan. Agar aytsa olamiz. Ana u yerda berilgan mana. Masalan alyuminiy uchun 0.0042, volfram uchun 0.0048, jez uchun 0.001 va hokazo. Aytyapti. Shunisini aytsa olamiz. Aytmasa agar ana bu demek uşanın o'rtacha qiymati taxminan mana shunday olinadi. Ana endi bizaga hozir muhim narsa bu yerdan demak R ya'ni T gradusda uni qarshiligi qanaqa bo'ladi? Demak bu necha marta ortar ekan? 1 plus alfa T marta ortadi. Ha? Bu R0 demak qanaqa qarshilik? 0 gradus Selsiydagi qarshilik. R ana bu T temperaturadagi qarshilik. Endi buni sal boshqacha ko'rinishda ham yozishimiz mumkin. Ro barobar ro 0 1 plus alfa T desak ham bo'ladi. Nima uchun? Chunki mana bularni o'zgarishi kompensatsiyalanadi. Demak, mana bu ko'rinishda ham yozib olsak bo'ladi. Bu yerda alfa nima desa, demak nima deymiz? Qarshilikning termik koeffitsienti, temperaturaga bog'liq koeffitsient. Nimani ifodalaydi u desa, 1 gradusga masalan o'tkazish temperaturasini ko'tarsak, 0 gradusdagi nisbatan qanday o'zgardi? Mana shuni ko'rsatib beradigan narsa bo'ladi. Xo'sh. Demak, ana shu narsa metal qarshiligining temperaturaga bog'liqligini ifodalaydi. Yana aytaman, bu alfa mana shu qarshilikni termik koeffitsienti taxminan o'rtachasiga berdim. Bu har bitta metal uchun berilgan, lekin o'shani o'zi ham o'zgaradi. Ya'ni mana alyuminiy uchun 0.0042 deyapmiz. Xuddi shunaqami? Yo'q, doim shunaqa emas. Bu 20 gradus Selsiyda shu. 21 gradus bo'lsa u yana o'zgaradi. 22 bo'lsa yana o'zgaradi. Lekin sizlarda masala yetishda hali men birorta bunaqa elementar fizikada ko'rganim yo'q buni inobatga olganligini. Bunchalik inobatga olinmaydi. Demak, ana shu metal qarshiligini nisbiy o'zgarishi R demak T gradusdagi qarshilik R0, 0 gradusdagi alfa qarshilikning nimasi? Termik koeffitsienti, ya'ni temperatura bog'ligi T bu temperatura. Mana endi o'tkazuvchanlik degan narsa bor. Mana qarshilik nima edi bu? Tokni oqishiga to'sqinlik qilish. O'tkazuvchanlik qarshilikka teskari kattalik. Birligi Siemens. Bundan hozircha masala yo'q. Lekin kodifikatorda bor, darslikda bor, maktab darsligida. Shuning uchun kiritib qo'ydim o'tkazuvchanlikni. Ya'ni qarshilikka teskari narsa. Masalan, eng qarshiligi kichkina metal qaysi desa, kumush deymiz, ha? A eng o'tkazuvchanligi yaxshi metal qaysi desa, kumush deymiz. Tushundingizmi? Mana shu narsa. Elektr o'tkazuvchanlik mana shu narsa. Endi mana solishtirma qarshilik bor edi. Solishtirma elektr o'tkazuvchanligi ham bor.
sigma bu solishtirma elektr o'tkazuvchanlik. Bu solishtirma qarshilik 10 metr edi. Ya'ni 1 metr o'tkazgich olsak, mana 1 metrlik o'tkazgich fondalan kesim yuzasi 1 metr kvadrat bo'lgan shuni har metri necha ohm qarshilik qiladi edi, ha bu? Endi solishtirma o'tkazuvchanlik nima desa, har metrining o'tkazuvchanligi necha siemens? Mana shuni beradigan narsa solishtirma elektr o'tkazuvchanlik. Bu bilan ham deyarli masala yo'q. Faqat bitta savol tushdi bundan. Konduktor nimani o'lchaydi deganda konduktometr nimani o'lchaydi deganda mana shuni aytishimiz kerak. Shuning uchun men kiritdim buni solishtirma elektr o'tkazuvchanlikni. Buni qayerda ishlatamiz? Mana suyuqliklar bor. Masalan, yoqilg'ilar bor-ku, neftdan olinadigan yoqilg'ilar bor, kondensat degan narsa bor, bilasizlar yigitlar. Kondensatni bilasizlar? Ha? Gazni kondensati, shunaqa narsalar bor-ku. Mana shularni konduktometr bilan o'sha solishtirma elektr o'tkazuvchanligi o'lchanadi-da, shundan tarkibini aniqlaymiz. Tushunyapsizlarmi? Masalan, deylik ana shuni ichida mana mis deyapti-da, buni ishlab chiqargan kompaniya. Xo'sh, bu haqiqatdan mismi? Qayerdan bilamiz? Buni eritib ko'rmaymiz. Ha? Nima qilamiz? Mana shu elektr o'tkazuvchanligidan bilib olamiz. Qani, haqiqatdan o'sha mis jadvalda qanaqa? Xuddi shunaqami? Demak, o'shanaqa bo'lsa, demak mis. Boshqa metalni qo'shgan bo'lsa, unaqa o'tkazuvchanlik bu yerda bo'lmaydi. Tushundingizlarmi? Va yana mana farmakologiyada ishlatilishi ham aytilgan. Farmakologiya bu mana dori ishlab chiqarish. Farmatsevtika degan narsa bor-a, bilasizlar. Mana shu yerda ham o'sha suyuqliklarni elektr o'tkazuvchanligi tekshirib ko'riladi. Mana ba'zi metallarni o'sha alfa termik koeffitsiyenti berilgan. Buni bilishimiz shart emas. Yoddan mana ko'ryapsizlar, kumushniki juda kichik, ha? 0.004. Ha? Bu yerda simob ham bor, lekin simobniki, simob bu suyuq metal hisoblanadi va juda xavfli, zaharli metal hisoblanadi, buni ham bilasizlar. Elektr o'tkazuvchanlik bo'yicha bir qancha tajribalar bo'lgan, bundan ham savol bo'lishi mumkin sizlarda. Birinchisi 1901-yilda Rikki tajribasi. Rikki nima qilgan? 3 ta silindr olgan, mana shunaqa. 3 ta silindr olgan. Bitta alyuminiy, bitta mis, keyin yana bitta alyuminiy. Uchalasini bir-biriga yaxshilab ulaydi, kavsharlaydi va tok manbayiga ulab qo'yadi. Va juda uzoq vaqt davomida, ya'ni 1 yil davomida bundan tok o'tkazadi. 1 yilda tok o'tib tursa, bu yerda juda katta tok o'tadi. 3,5 million kulon tok o'tib ketadi. Nima uchun bunaqa qildi? Endi olim buni tekshirib ko'radi. Qani, bundan tok o'tganda tokni kim tashidi? Ya'ni nimadir tashigan bo'lsa, tokni olib ketganda buni massasi kamaydimi? O'lchab ko'radi, massasi kamaymagan. Hech narsa o'zgarmagan. Bu bittasi ikkinchisini ichiga kirib ketmagan. Oddiy diffuziyaning ta'siri qanday bo'lsa, metallarda o'sha ta'sirlar bor faqat, lekin tok o'tgani tufayli hech qanaqa ta'sir bo'lmaydi va nimani tashishini topa olmaydi Rikki. Lekin Rikki tajribasi nimani aniqladi desa, o'sha demak metallarda tok tashilganda, bir tashilgan zarrachalarda hech qanaqa o'zgarishlar bo'lmasligini, massasi o'zgarmasligini, mana shu narsalarni tushuntirdi, lekin aynan qaysi zarrachalar tashishini, ya'ni elektronlar tashishini bilmadi Rikki deysizlar. Keyingi tajriba va Stuart va Tolmanlarning tajribasi. Bular endi sal boshqacha tajriba qiladi. Mana bu silindrni juda katta chastota bilan har minutda 500 marta aylanadigan dvigatelga o'rnatiladi va mana bu yerga galvanometr qo'yilgan. Galvanometrni bilasizlar, juda kichkina toklarni o'lchaydi. Aylanib turgan o'sha silindr birdaniga to'xtatiladi. Endi juda katta tezlikda aylanib turgan disk birdan to'xtasa, undagi o'sha zarrachalar ham birdaniga to'xtaydimi? Yo'q. Nima bo'ladi? Inertsiya bo'ladi, to'g'rimi? Mana shu metalda elektronlar hozir masalan tartibsiz harakat qilib turibdi, to'g'rimi? Tok yo'q. Lekin men shuni olib shu tomonga yudursam, endi bular ham men bilan birga shu tomonga tartiblar harakat qilyapti. To'g'rimi? Tartiblar harakat qilyapti. Endi men birdan to'xtasam, bular ham birdan to'xtab qoladimi? Yo'q. Inertsiyasi bilan harakat qiladimi? Mana shu paytda
juda qisqa muddatli tort hosil bo'ladi. Juda kichkina tort hosil bo'ladi. Mana shu tortni tort hosil bo'lgandan keyin bunda ular bu tortni hosil qilgan zarrachalarni zaryadini o'lcha bilmaydi, lekin solishtirma zaryadini o'lchaydi. Solishtirma zaryad bu yerda o'sha q taqsim m, ya'ni o'sha zarracha zaryadining massasiga nisbati 1.8 darajasi 11 kulon taqsim kilogram bo'lib chiqadi. Keyin buni tekshirib ko'radilar, nazariy jihatdan bu elektronga to'g'ri keladi. Demak, bundan xulosa nima chiqadi? Demak, metallarda tortni kim tashir ekan? Elektronlar tashir ekan degan xulosa chiqadi. Stuart Tolman tajribalari nima tasdiqlaydi desa, metallarda elektronli o'tkazuvchanlik borligini tasdiqlaydi deymiz. Lekin bular ham juda nazariy ishlab chiqqani yo'q, shunday tushuntirdi. Keyinchalik bu Drude va Lorenz nazariyasi bilan metallarda elektron nazariya ishlab chiqildi. Ya'ni bular hammasini, demak, o'zgacha bo'lgan o'sha tajribalarni umumlashtiradi. Demak, metallar nima uchun tortni juda yaxshi o'tkazadi deganda xulosa beradi, juda ko'p, kecha aytdik-ku, 10 darajasi 28, 10 darajasi 29 ta erkin elektronlar bor. Juda ko'p zaryadli zarrachalar bor tashiydigan. Shu uchun yaxshi o'tkazadi deydi. Mana misol uchun misniki berilgan 8.4 10 darajasi 29 ta. Va o'sha elektronlar xuddi o'sha gazga, bulutlarga o'xshab, mana shu kristal panjarani tugunlarining orasidan yuriydi. Va gazni nimada metallarda elektr tortini tashiydi deymiz. Elektronlarning tartibsiz harakat tezligi juda katta, buni o'tgan darsda ko'rdik. Sizlar bilan tashqi maydon bo'lmaganda, demak, bular tartibsiz harakat qiladi, tashqi maydon bo'lganda tartibli harakat qiladi. Mana shu elektronlarni metallarda elektr o'tkazuvchanlikda, demak, elektron nazariyasi hisoblanadi. Ana endi, demak, bularni nazariyasiga ko'ra mana elektronlar tashayapti. Elektronlarni massasi juda kichik. Bilamiz-a, 9.1 unda 31 kilogram. Juda kichik. Shuning uchun hozir bu yerda maydonda u harakat qilayotganda uni massasini biz inobatga olmaymiz. Demak, faqat bu yerda qaysi kuch ta'sirida harakat qilyapti? Kulon kuchi ta'sirida harakat qiladi. Demak, bitta kuch bo'lsa u nimaga teng bo'ladi? MA ga teng bo'ladi. Demak, tezlanish bilan harakat qilyapti. Maydonni uzunlik birlikda potensialni o'zgarishi bu maydon kuchlanganligi deb keltirib qo'yamiz EQ'ga. Va demak, boshida tezligi 0 bo'lgan bo'lsa, demak, uning tezlanishi V taqsim T bo'ladi. Ha, o'rtacha tezligi ham V taqsim 2 bo'ladi, to'g'rimi? O'rtacha tezligi o'zgarmaydi. O'tgan darsda demak, hosil bo'ladigan tort kuchini elektronlarni tezligiga bog'ligini keltirib chiqardik. Keltirib qo'yamiz va Ohm qonunini qo'yamiz I taqsim uni o'rniga. Va ana shu yerdan, demak, ularni solishtirma qarshiligini yoki solishtirma elektr o'tkazuvchanligini topib olishimiz mumkin. Shuni teskarisi solishtirma elektr o'tkazuvchanlik bo'ladi. Ana shu Drud va Lorenz nazariyasi bu 10-sinfga ham kiritilgan, demak, sizlarda ham kiritilishi mumkin. Hozircha bunda masala yo'q, lekin nazariy jihatdan shuni bilishlaringiz kerak. Formulasini ko'rsating deyish mumkin. Tushundingizlarmi? Ana endi o'ti o'tkazuvchanlik. Olimlar 20 asrni kechirasizlar, boshida yana bir narsaga qiziqib boshladi. Agar haqiqatdan metallarning qarshiligi temperatura ortishi bilan ortib borsa, demak, temperatura kamayishi bilan nima qilish kerak? Kamayish kerak. Temperatura kamayishi bilan kamayish kerak. Xo'sh, ana endi qaranglar. Demak, alfa 1 taqsim 273 ga teng bo'lsa, demak, T temperatura -270 grad Selsiy bo'lganida, ya'ni absolyut 0 ga borganida qarshilik nima bo'lishi kerak? 0 bo'lishi kerak, to'g'rimi? Ya'ni jism yoki o'sha modda o'ti o'tkazgichga aylanib qolishi kerak, sarvinot, shunaqami? O'ti o'tkazgichga aylanib qolishi kerak, ya'ni sverxproводимс deydi buni. Hech qanaqa qarshilik yo'q, ketaveradi degan. Mana shuni olimlar tajriba qilib ko'rdi. Tajriba biz o'ylagandan ham boshqacha bo'lib chiqdi. Ya'ni 1911-yilda Kamerling Onnes, gollandiyalik fizik, tajriba qiladi. Ya'ni suyuq azot bilan simobni sovutib kelayotganda uni temperaturasi tushayotganda qarshiligi ham kamayib kelaveradi-da, lekin 0 kelvinga bormasdan 4.2 kelvinda
birdaniga sakrab qarshiligini o'rga tushib qoladi. Nimaga bunaqa bo'ldi? Bizni formulamiz bunaqa emas edi-ku. Desa aytasizlar. Endi u hodisa kvant fizikasi bilan tushuntiriladi. Bu klassik fizika. Bunda xatoliklar bor. Lekin sizlarning masala yetishlaringizda bu xatoliklar hech qanaqa ta'sir qilmaydi. Sizlar shu bilan yetib ketaverasizlar. Faqat Kamerling onlis tajribasini shunday deb tushuntirasizlar. So'ragan paytda. U o'zi ham tushuntira olmagan, chunki tajribada ko'rgan. Keyinchalik anchadan keyin 1957-yilda buni amerikaliklar, o'sha Bardeen, Cooper, Schrieferlar buni amalga oshirdi, nazariyasini ishlab chiqdi, nima uchun bunaqa bo'lganligini va Nobel mukofotini oldi va eng ko'p yordam bergan ruslar, o'sha Bogolobovlar, undan keyin 1 yildan keyin batafsil uni nazariyasini ishlab chiqdi o'tkazishlar. Nazariyasi nima uchun shunaqa bo'lishligini. Undan keyin mana hozirgi zamonda hattoki 90 kelvinda ham mana bu 90 kelvin bo'lganda ham mana bu nol bo'lishi mumkinligi topildi. Hozir endi olimlar ishlayaptiki, uy haroratida ham nol bo'lsin. Mana bu. Demak, 20 grad selsiy bo'lsa ham mana bu nol bo'lsin. Shuning ustida hozir ishlayapmiz. Chunki mana telefonga o'tkazishni qo'ysak, buni sovutib turishga imkonimiz yo'q-ku. Bunaqa bo'lmaydi. Agar shunaqa bo'lganda edi, masalan, uy haroratida o'tkazgich topilsa, nima bo'ladi? Telefonni bitta zaryadga qo'yib, bir hafta 10 kun yuraveramiz, hech narsa bo'lmaydi degan. Ya'ni har kun buni zaryadga qo'yish kerak emas degan. Balki bir oy yuraveramiz, balki bir yil yuraveramiz, bilmaymiz. Chunki shunaqa tajribalar bor. Mana 57-yilda Collinsning tajribasi bor. 2,5 yil aylanib turgan tok. Mana bitta o'tkazgichga tok berib qo'ygan, kuzatib o'tirgan, o'tkazgichda 2,5 yil tok hech qayoqqa ketmagan. Aylanib turavergan, tamam, ketmaydi hech qayoqqa. Tokni bersa, chunki o'tkazgich qarshilik bo'lmasa, tok hech qayoqqa sarf bo'lmaydi. Lekin sizlar telefonni zaryad qilib qo'yinglar, ishlatmasangizlar ham qanchadir vaqtdan keyin zaryadi barib turib qoladimi? Turib qoladi. Mashina ham xuddi shunday akkumulyator, ishlatmasak ham 1 yildan keyin kelsak mashina akkumulyatori ishlamaydi. Nimaga? Qayoqqa ketdi tok? Sarf bo'ldi. Ha, ichkarida ham qarshilik bormi? Mana shuni yengishga sarf bo'ldi degani bu. Keyinchalik 100 kelvin topildi. Keyin o'tkazgichni oddiy o'tkazgichga aylantirib bo'ladimi degan savol bor. Albatta bo'ladi. Uni hatto magnit maydon ta'sir qilib ham oddiy o'tkazgichga aylantirib qo'yish mumkin bo'ladi. Demak, elektr jihozlarini boshlaymiz. Batareykani hamma biladi, ha? Oddiy. Batareyka. O'zgarmas tok manbai, lampochka, ha? Kalit, rezistor, ampermetr, voltmetr, demak, reostat yoki potensiometr va qo'ng'iroq. Mana shu asboblarni ishlatamiz. Demak, mana bu oddiy sim. Mana kompyuterni tokka uladigan televizorni ana shu sim sxemada shunday belgilanadi. Sxemalarda belgilanishlarni bilmasak yecha olmaymiz. Bu ham sim, lekin simlarning kesishi ulanmasdan kesishi. Ulanmasdan degani mana bittasi bunaqasiga ketdi sxemada, bittasi bunaqasiga ketdi. Sizlarga xuddi ulanganday ko'rinadi, lekin mana bunday qarasak ulanmagan, ha? Ana shu ulanmagan. Agar ana shu ana bu joyida nuqtachasi bo'lsa, mana ana bu ulangan bo'ladi. Sxemalarda e'tibor beringlar shunga. Elektr sxemalarini yetishda juda muhim ahamiyatga ega ana shu narsa. Bo'lmasa chalkashib ketasiz. Bu ana shu narsa, ana. Tokka tiqadigan joyimiz bor-ku ana. Klema ikkita, qutblari. Mana shu narsa ana shunday belgilanadi. Bu tok manbai, o'zgarmas tok manbai. Batareyka. Ampermetr A bilan voltmetr V demak bo'lmaydi. Reostat yoki potensiometr. Qachon potensiometr bo'ladi dedik? Kuchlanishni o'zgartirish uchun zanjirga qanday ulansa? Parallel ulansa. Bu nima edi? Lampochka, ha? Bu kalitni belgilanishi, bu rezistor. Hammasini mana shunday belgilanishlarni bilishimiz kerak. Bo'lmasa zanjirda qiynalamiz. Bu batareykali tok manbai, ya'ni bu degani ichida bir qancha batareykalar bor. Masalan, bu bitta oddiy batareykani. Lekin telefonning akkumulyatorining ichida bitta batareyka emas-da, yoki mashinaning akkumulyatorining ichida bitta emas-da, unda bir qancha bor bo'limlari.
Hali ularni ko'ramiz, xudo xohlasa. SRSda bo'lsa, kondensatorlarni o'tganda ularni parallel va ketma-ket ulagan edik-a. Nima uchun unaq qildik? Kerakli sig'imni hosil qilish uchun edi. Qarshiliklarni, ya'ni rezistorlarni ham xuddi shunday ulaymiz. Ya'ni kerakli sig'imni hosil qilish uchun ketma-ket va parallel ulaymiz. Demak, ketma-ket degani xuddi o'sha kondensatorlarni ulaganimizda qanday bo'ldi? O'sha narsani o'zi. Ana shu sarvinoz nima bo'lar ekan? Ketma-ket ulash bo'ladi. Mana bu tomoni mana plusga, ha? Mana bu tomoni minusga. Ana. Ketma-ket ulandi. Mana bu qanday ulandi? Parallel ulandi. Endi plus minus qayerdan olamiz? Bitta bundan, bitta bundan olmaymiz-da, ha? Bitta ana bu yerdan olamiz, bitta bundan olamiz. Demak, bunu parallel deyishimiz uchun ikkalasini ham albatta bitta qo'li plusda bo'lishi kerak, ha? Mana bu yerdan ushlasak, ha? Bitta qo'li albatta minusda bo'lishi kerak. Yo'qlaringiz qochib ketdimi? Ha? Shunday qilib turish kerak sizlarni. Uxlab qolyapsizlar, hali yoz kelmasdan. Ha, erta 40 gradus bo'lsa nima qilasizlar? Uxlab qolasizlar. Xo'sh, nima bo'ladi o'tkazishlarni ketma-ket ulasak? Topkuchi bir xil bo'ladi. Kondensatorlarda ham SRZ bo'lsa ketma-ket ulanganda Oybek bittasidan qancha zaryad o'tsa, ikkinchisidan nima bo'lar edi? Shuncha zaryad o'tar edi. Tokchi ham shunaqada. Tokchi degani ham shu-ku. Ha, 1 sekundda qancha zaryad o'tyapti? Demak, ketma-ket ulash desam, ketma-ket nima bo'ladi demak? I barobar I1 barobar I2 barobar farqi yo'q. I n, ha? A, lekin hammasidan bir xil zaryad o'tib borsa, hammasida kuchlanish nima qilib ketaveradi? Pasayib ketaveradi. Demak, zanjir uchlarida kuchlanish nimaga teng bo'lib qoladi unda? Yig'indisiga teng bo'lib qoladi, ha? Nechta bo'lsa shu. To'g'rimi? Ana endi shuni ohm qonuniga keltirib qo'yamiz. Mana i la bir xil bo'lganligi uchun qisqarib ketadi, to'g'rimi? Ana. Demak, ketma-ket ulaganimizda ketma-ketda umumiy qarshilik nimaga teng bo'ldi? Yig'indisiga teng bo'ldi. Nechta bo'lsa shuncha. Agar bir xil bo'lsa-chi, nima bo'ladi? R ketma-ket barobar bo'ladi n ko'paytirilgan R bo'ladi agar hammasi bir xil bo'lsa, ha? Shuni pastdan yozib qo'yaylik. Demak, R ketma-ket n ko'paytirilgan R bo'lib qoladi. Ana endi 4-chi parallel ulasak. Endi shuni teskarisi bo'ladi. Demak, hammasi parallel bo'lgani uchun kuchlanish bir xil bo'ladi. Nimaga bunaqa bo'ldi? Chunki mana parallel ulagan paytimizda mana bunday qilib, buni masalan, mana bu tomonni 220 ga uladik, buni ham 220 ga uladik. Bu tomonni buni 0 ga uladik, 0 ga uladik. Demak, bu tomon 220, bu tomon 0. Ikkalasi ham shunaqada, to'g'rimi? Shuning uchun 1000 ta ulasak ham uni farqi yo'q. Baribir uchlaridagi kuchlanish nima bo'ladi? Bir xil bo'ladi. Ya'ni, unday bo'lsa, tort kuchi nima bo'ladi? Yig'indisiga teng bo'ladi. Shunaymi? Yana kerak bo'lsa davom etib ketaveradi. Agar kuchlanish bo'lsa, demak o'zgarmaydi. U 1, u 2. Ohm qonuniga keltirib qo'ysak, demak nima bo'ladi aytinglar? R parallel barobar 1 taqsim R1 plus 1 taqsim R2 va hokazo. Shunaymi? Demak, parallel ulaganimizda umumiy qarshilikning teskari qiymati har bir qarshiliklar, har bir rezistorlar qarshiliklar teskari qiymatlarining yig'indisiga oddiy yig'indisiga teng bo'ladi. Demak, ikkita bo'ladigan bo'lsa, agar hammasi bir xil bo'ladigan bo'lsa, nima bo'ladi? R parallel R taqsim n bo'ladi, shunaymi? N marta kamayadi. Mana shu parallel ulash. Demak, mana bu lampochkalarni qanday ulaymiz? Parallel. Nima uchun parallel ulaymiz? Shu uchun. O'ylaylik, mana kompyuter 220 voltda ishlaydi, televizor ham 220 voltda ishlaydi. Ikkalasini ketma-ket ulasam nima bo'ladi? Ha, bunga 110 volt, masalan, qarshilik bir xil bo'lsa, bunga 110 volt ketadi, 220 bormaydi-da. Qachon hammasiga 220 dan ketadi? Parallel ulasak. Ha? Tushundingizmi? Endi nimaga bunaqa bo'ldi? Qaraymiz. Demak, ikkita o'tkazgichni yoki uchtasini farqi yo'q, ketma-ket qo'ysam, mana endi ro'zgarmaydi. L nima bo'ldi?
2 marta ortdi. SC. O'zgarmi? Demak, RR bo'lsa, umumiysi nima bo'ladi? 2R bo'ldi. A parallel qo'yganimda-chi? Nima o'zgarmaydi? L o'zgarmaydi, S 2 marta ortadi. S 2 marta ortsa, R 2 marta kamayadi. Demak, parallel ulash zanjirining qarshiligini nima qiladi? Kamaytiradi, ketma-ket ulash oshiradi. Qarshilik kamaytirsak yaxshimi, oshirsakmi? Joyiga qarabda, qayerdir kam kerak qarshilik, qayerdir ko'p kerak, to'g'rimi? Masalan, kompyuterimiz 1 amperda ishlaydi, televizorimiz 2 amperda ishlaydi. Demak, bunga ko'proq qarshilik kerakmi? Ko'proq kerak. Qarshilik ko'p bo'lsa, tok kam o'tadi, to'g'rimi? Mana shu narsa. Ketma-ket ulashni ham, parallelni ham chizib qo'yamiz. Demak, mana ikkita qarshilik R1, R2. Demak, ketirdik. Mana uladik. Qarang. Demak, I tok kelayotgan bo'lsa bu yerdan, bundan ham nima o'tadi? I tok o'tadi, bundan ham I tok o'tadi. Lekin bu yerda kuchlanish tushuv nima bo'ladi? I ko'paytirilgan R1 bo'ladi, bunda I ko'paytirilgan R2 bo'ladi. A umumiy kuchlanish nimaga teng bo'ladi? U 1 plus U 2 ga teng bo'ladi, to'g'rimi? Masalan, 220 voltga ikkita shunaqa narsani ulab qo'ysak, ikkalasiga 220 volt ketadi, ha? Bittasiga emas. Demak, biz 220 ga buni ulamaymiz. Mana archani o'yinchoqlarini shunaqa qilib ulaymiz, ha? Uzun o'yinchoqchalar bor. Yonadigan lampachalar, ha? 100 ta masalan. 220 voltga tiqamiz. Demak, har qaysiga qanchadan kelyapti? 2.2 voltdan ketyapti degani. 100 ta bo'lsa, undan ko'proq bo'lsa yana kamayadi. Ana bu ketma-ket ulashimiz. Endi parallellasak shuni. R1, R2. Ana. Mana bunda ulab qo'ysak. Endi bu tomonda manba ham bor-da, men chizib o'tirmadim. Ana, masalan. Demak, bu yerdan kelyapti I tok, ha? Mana bu yerdan kelyapti I tok, xo'p. Endi bu yoqqa ketadimi? Yo, bu tomonga ketadimi? 2 ga ajraladi. Demak, bu yoqqa ketadi I1, bu tomonga ketadi I2. Umumiy tok nima bo'ladi? I1 plus I2 bo'ladi. Lekin kuchlanishchi? Bu tomonga u ketsa, bu tomonga ham u ketadi. Shundaymi? Demak, nima deb yozib bilaman? Ular tengmi? Ular teng bo'lsa qanday yozaman? I1 R1 teng I2 R2. Yoki I1 taqsim I2 nima bo'ladi? R2 taqsim R1. Shunaymi? Demak, qanday taqsimlanar ekan toklar? Qarshiliklarga teskari nisbatda taqsimlanib ketadi. Agar ikkita qarshilik bir xil bo'lsa, bir xil ketadi. Masalan, bittasi 1 ohm, bittasi 3 ohm bo'lsa. Qanday 3 1? Qaysiga? Kichigiga katta ketadi, ha? Teskari nisbatda ketadi. Qaysini qarshilik kam bo'lsa, o'shanga shuncha marta ko'p ketadi. Mana shuni yo'lini tushunib olsangizlar, shu ikkita sxemani bo'ldi. Yechasizlar, masalan. Demak, mana bu parallel ulashani, hammasi parallel ulangan. Ohm qonunini keltirib qo'yib, mana parallelni formulasini chiqardik. Mana shu holatda agar bir xil bo'lsa, demak, n marta nima qiladi? Kamayadi. Mana shu parallel, mana bu holat joylar tugunlar deyiladi. Tugun faqat parallel ulashda bo'ladi. Ketma-ketda tugun bo'lmaydi. Tushundingizlar? Ana u joy tugun. Korobka bor-ku ana. Tugun. Buni keyingi haftada ko'ramiz, xudo xohlasa batafsil ko'ramiz. Hozircha ba'zi masalalarimizda kerakli joyi bor, shuni bilib olinglar ana. Mana shu tugun, mana bu yer tugun. Mana bu yerda tugun yo'q. Tamom, bu tomonni shunday ketirib ulab qo'yamiz tokka. Tugun bo'lmaydi ketma-ketda. Xo'sh, demak, uzunliklari bir xil ekan. Ha? Ko'ndalang kesim yuzasi bir xil. Demak, qaysini solishtirma qarshiligi katta bo'lsa, o'shani qarshiligi katta bo'ladi, albatta. Uzunligi bir xil ekan, solishtirma qarshiligi ham bir xil, mis hammasi. Demak, bunda qaysini ko'ndalang kesim yuzasi katta bo'lsa, o'shani qarshiligi kichik bo'ladi. Uzunliklari endi farq qilyapti, ha? Demak, hammasi bir xil material. Qaysini uzunligi kichik bo'lsa, o'shani qarshiligi kichik bo'ladi.
Ana endi ampermetrning o'lchash chegarasini oshirish. Mana ampermetr 10 amperni o'lchaydi. Yozilgan o'ziga. Endi qarang. Bizada tok kelyapti. Tok kelyapti. 100 amper. Oybek, 100 amper. Shunga men ana shu yerga ampermetr qo'ysam 10 amperni o'lchaydigan. Nima bo'ladi? Quyat bo'lmaydi, mumkin emas. Nima qilay? Boshqa ampermetrim yo'q. Ha? Demak, bu nima deydi? 10 amperni o'tkazib bilaman deydi-da. Ha? Bizga yana bitta bu yoqqa boshqa narsa kerak. Ha? Boshqa bitta qarshilik kerak. Bundan necha amper o'tib ketsin? 90 amper o'tib ketsin, yana keyin ketaversin. Ha? Ana shu narsa shunt deyiladi. Shunt. Shunt degan tarmoq. Mana nima paydo bo'ldi? Tarmoq paydo bo'ldi. Bu o'zi aslida meditsinadan olingan bu narsa. Mana ko'pincha infarkt, miokard infarkti degan kasallik bor, eshitganmisizlar? Kasallik bor, ha? Ha, tomirlarda o'sha nima bo'lib qoladi? Tomirlar povrijdyonni bo'ladi. Shikastlanadi, qon tomirlar yoriladi, qon o'tolmaydi, to'g'ri. Yoki tromb tiqilib qoladi, o'tib bilmaydi qon. O'shanga mana shunaqa shunt ulaydi. Ya'ni bu tomonni o'tkazib yuboradi-da qonni. Shuntcha ulab qo'yadi. Endi hozir boshqa usullari ham bor, stent qiladi, ya'ni buna bir sharichchaga o'xshagan narsani yuboradi, tomirni ichiga o'sha yerga borganda mana bu yerdan yuboradi. Na yurakka borgandan keyin keyin shishiradi o'shani. Tomirni o'sha pachoq bo'lib qolgan joyiga yuboradi. Buna shishadi u. Keyin uni ichidan o'tib ketaveradi. Bu ham stent deydi. Umas, bu demak qo'shimcha mana. Shunt qo'yildi, qo'shimcha. Mana bu ham xuddi shu narsani, qo'shimcha. Shundan o'tib ketaveradi. Mana bu yoqqa I1 tok ketadi, bu tomonga I2. Ya'ni I1 deganimiz ampermetrdan o'tayotgan tok, I2 deganimiz shuntdan o'tayotgan tok, ha? Demak, bular parallel bo'lsa, xuddi ana unga o'xshab, yozib bilamanmi? I ampermetr R ampermetr teng I shunt ko'paytirilgan R shunt desam bo'ladimi? Bo'ladi. A umumiy tok kuchini I barobar I ampermetr plus I shunt desam ham bo'ladimi? Bo'ldi ana. R shuntni yo'qotib bilaman kerak bo'lsa. Olib kelib. Tamam. Ohm qonunini yozamiz. Kuchlanishlari teng, ha? Kuchlanishlari tengligidan I shuntni ketirib qo'yamiz. Ketdi. Ana shuntni qarshiligi keldi. Ya'ni qancha qarshilik ulasak shu ishimiz bo'ladi. Mana shu narsani chiqarib oldik. Demak, 5-chi formulamiz nima bo'ladi? Demak, R shunt nimaga teng ekan? R amper metr taqsim n minus 1. Demak, biz necha marta oshirmoqchi edik amper metrni o'lchash chegarasini? Hozir ana shu misolimizda necha marta oshirmoqchi edik? 10 marta, mana 10 amperni o'lchaydigan edi, Sarvinoz. Nechta o'lchaydigan qilamiz? 100, 10 martami? Demak, qancha qarshilik ulashimiz kerak ekan? O'zini ichidagi qarshilikdan 9 marta kichik. Ha? Nimaga 10 marta kichik emas? Chunki o'zida ham bitta bor-da, ana. Ko'rinyaptimi qarshilikcha? Ana. Bu yerda nimaga 2 ta qarshilik bor demanglar, bu 2 ta amper, 3 ta amper metrda bu o'zi. O'sha uchun bu yerda mana shu bitta, tamam. Mana shu bitta qarshilikcha ko'rinadi hammaga. Ana shu narsa ampermetrning ichki qarshiligi deyiladi. Mana shu narsa. Demak, n nima bu yerda? Necha marta o'lchash chegarasini oshirdik, ya'ni I taqsim I ampermetr, ha? Shuni chiqarib oldik. Mana shu narsa shunt bo'ladi. Mana n deb keltirib qo'yib, formulani soddaroq ko'rinishga keltirib qo'ysak bo'ladi. Tushunarlimi? Endi voltmetrni o'lchash chegarasini oshirmoqchi biza. Mana kelyapti 200 volt. Ha? 200 volt o'tib ketyapti mana shu yerdan. Bizga keltirib shunga masalan, mana bu yerda lampochkami biror narsa bor yoki qarshilik bor, farqi yo'q. Mayli, hozir lampochkalar haqida gapirmaylik. 200 volt kelyapti, 200 volt ketyapti.
Shunga biz 200 voltni o'lchash uchun voltmetrni qanaqa ulashimiz kerak o'zi? Parallel ulashimiz kerakmi? Ketirib voltmetr qo'yishimiz kerak. Endi 200 volt kelayotgan bo'lsa, bu yerda biron qarshilik bormi, boshqa narsa bormi? Bundan ham 200 volt o'tadi bunaqasiga parallel bo'lgani uchun voltmetrdan ham 200 o'tib ketadi, to'g'rimi? Parallelda bo'linmaydi-ku baribir kuchlanish. Mana parallel qo'yganimizda bo'linmaydi. Lekin endi bu voltmetrimiz 200 voltni o'lchashga mo'ljallanmagan. Mana, mana bu voltmetrimiz 30 voltni o'lchaydigan ekan, ana yozilgan, ha, ko'rdingizmi? 30 voltni o'lchaydigan. Shuni 240 qilaylik, o'zi sizlarga oson bo'lsin. Demak, 30 voltni o'lchashga mo'ljallangan, lekin bu 240 voltni o'lchaydi. 240 volt kelyapti. Ulasak nima bo'ladi? Kuyadi. Nima qilishimiz kerak? Demak, bunga bir narsani ana bu yerda birorta qo'shimcha qarshilikni ketma-ket ulab qo'yamizda. Ana endi ketma-ketda kuchlanish nima bo'ladi? Bo'linadi, ha? Demak, bundan 30 ta o'tsa, bundan qancha o'tish kerak? 210 volt o'tish kerak. Ana ikkalasiga bo'linadi-da, ana endi kuymaydi, ha? Ana shu narsa qo'shimcha qarshilik deyiladi. Nimaga shunt deyilmaydi? Chunki bu shunt emas-da, u tarmoq emas-ku. Ehtiyot bo'linglar shunga. Ba'zan kitoblarda bu yana ham shunt deb ketgan. Sizlar ham ehtiyot bo'linglar. Bu shunt emas, bu qo'shimcha qarshilik. Bu yerda hech qanaqa tarmoq yo'q. Endi ketma-ket bo'lsa, bularda nima bir xil? Tok kuchi bir xil. Demak, u 1 taqsim R voltmetr, ha? Yoki u voltmetr taqsim R voltmetr nimaga teng? U qo'shimcha taqsim R qo'shimcha, to'g'rimi? Tok kuchlar tengmi ikkalasida? Bo'ldi. Ana shu yerdan demak, qo'shimcha qarshilikda kuchlanish topib, ikkalasini yig'indi summani berish kerak 240 ni. Keltirib qo'yamiz. Ana qo'shimcha qarshilikni formulasini chiqarib oldik. Demak, voltmetrga ulanadigan qo'shimcha qarshilik voltmetr qarshiligidan n minus 1 marta katta bo'lishi kerak ekan. Shundaymi? Mana hozir necha marta oshirdik buni o'lchash chegarasini? 8 marta, shundaymi? 8 minus 1. Demak, 8 marta o'lchash chegarasini oshirish uchun voltmetrga qanaqa qarshilik ulash kerak ekan? O'zinikidan 7 marta katta bo'lganini o'lchash kerak, ulash kerak. Tamam? O'lchaveradi degan. Tushundingizmi? Hech qiyin joyi yo'q buni. Buni masallari ham unchalik qiyin emas. Masallar lekin bor. Chernovtsinda ham bor, to'plamda ham bor. Imtihonda ham bo'ladi, xudo xohlasa, shanba kuni. Mana shu voltmetrni o'lchash chegarasini oshirish ekan. Tushunarlimi? Savol bormi? Charchamadingizmi? Boshlaymiz bo'lmasa. Xo'sh, boshladik. Birinchi savol, birinchi darajali masallar. Spirali ochiq bo'lgan elektr plitkaga suv solingan, cho'nak qo'yilgan, suv qaynaganda nima bo'ladi? To'kiladi, bir qismiga to'kildi. Ana endi spiralni suv to'kilmagan qismini cho'g'lanish darajasi qanday o'zgaradi? Pasayib ketadimi? Ko'payib ketadimi? Ortib ketadimi, ya'ni? Nima uchun? Nima kamaydi? Suv. Suvga nima aloqasi bor? Cho'g'lanishni. Qarshilik ortadi. Nima uchun ortadi? Hajm kamaydi. Qanday hajm kamaydi? Sizlar suv bilan spiralni aralashtirmanglar. Suvni tanimaydi u spiral. Uni vazifasi qizish. Suvga nima aloqasi bor uni? Suv to'kilsa nima bo'lar? Yu, ana. Demak, olovni ustiga suv to'ksa harorat ortib ketadi. Buni hech kim ishonmaydi-ku. Shaxsan. A? Ha, ustiga to'kildi. Soviydi-da, suv sepib sovutamizmi? Yonotgan narsani istamizmi sepib? Xo'sh. Sovsa qarshilik kamayadi. Endi ikkita qism bu oldin spiral bitta qarshilik edi-da. Endi ikkita qism bo'lib qoldi-da. Bitta suv to'kilgan qismi, bitta suv to'kilmagan qismi. Tushunaymi? Demak, bir qismini qarshiligi nima bo'ldi? Kamaydi.
Umumiy qarshilik ham baribir kamaydi. Kuchlanish o'shami? Kuchlanish o'sha. 220 kelaveradi. Qolganini aytinglar qani. Yorqin bo'lib yonadimi, past bo'ladimi keyin o'sha yorqinligi avvalgisidan. Ravshanligi. O'sha aytib bo'ldim anchasini. Kuchlanishi to'kilmagan qismini so'rayapti lekin. Tökülgenli kısmını mı? Tökülmegenli. Demek tökülmegen kısmını, bunda spiralinin su tökülmegen kısmının iki oğlanış derecesi kanda özgürlük. Ortadı mı? Hoş. Ortada demek ki ortada. Kamaysa demek ki kamayadı. Şunu izle. Nima uchun qisqa tutashuv hodisasi simlar yonsa, hodisasida yongan qismini zanjirdan uzmasdan uni suv yoki o't o'chirish bilan suv yoki o't o'chirgich bilan o'chirish mumkin emas. Mana tok tegib yong'in chiqdi, o'shanga suv sepish mumkin emas nimaga? Biz suv deyotganimiz, lekin bu toza suv emas. Bizan suvlarimiz shur bor ichida. Ha, tok o'tib yer bilan bizni uni oram bizni oramizda nima hosil qilish mumkin? O'tkazgich hosil qilish mumkin. Ma'lumki, voltmetr zanjirning kuchlanish o'lchanadigan qismiga parallel bo'ladi, bilamiz. Voltmetrni bunday ulash zanjirni qarshiligini qanday o'zgartiradi? Endi qaranglar shu o'rinda. Ideal voltmetr bor, real voltmetr bor. Tushundingizmi? Masallada ehtiyot bo'lasizlar. Ideal degani İdeal degani qarshiligi cheksiz. Yani bunaqa yo'q aslida. Lekin biz shuni olamizki, bundan mana voltmetrni parallel ulaymiz, to'g'rimi? Parallel ulaganda tok nima qilib ketish kerak? Bo'linib ketish kerak-da. Lekin nimaga biz cheksiz deyapmiz? Qarshiligi cheksiz desak, bundan o'tmaydi keyin. Mana bunda hammasi o'tib ketdi deymiz. Ampermetrda teskarisi. İdeal desek karşılığı 0 deyimiz. 0. Nimaga 0 dedik? Çünkü hamma tok şu yerden ötüp gitsin deyimiz de. Bu musa ölçebilmeydik. O zaman real olsak biz hakikatten buna edesez. Hakikatten ama ampermetre doğru ölçerim desek yok deyizler. Yok. Çünkü bu nima kıldı? Uzi deyem karşılık borku. Ha? O ideal buluşu uçunu karşılığı bulması gereği. Şu için ehtiyot buluyla. İdeal, real degan narsalarni o'ylab ko'ringlar-da. Mana bu yerda mana qarshiligini qanday o'zgartiradi deganda, demak bu real voltmetr nazarda tutilyapti-da. To'g'rimi? Mantiqan o'ylab qaraganda. Ta'sir qiladimi voltmetrlar deyapti? Albatta qiladi. Xo'sh, parallel bo'lsak nima bo'ladi? Ha, qarshiligi kamayadi. Ya'ni birorta qarshilikni zanjirga parallel ulash, uni qarshiligini albatta kamaytiradi, shunaymi? Tushundingizlarmi? Ha? Olingmi? Tushunapsizlarmi? Tushundingizlarmi qizlar? Ma'lumki, voltmetr zanjirning kuchlanish o'lchanadigan qismiga parallel ulanadi. Voltmetrni bunda ulash zanjirda tokni qanday o'zgartiradi? Ortadi. Qarshilik kamaysa, tok ortadi. To'g'rimi? Zanjir ketma-ket ulanganda ampermetrni zanjirni qaysi qismiga ulash kerak? Mana. Ana shu ketma-ket ulangan, ha? Mana oldigami? Kelinglar, masalan, ana bunday qilamiz, ana qaranglar. Mana ketirdik. Mana minus plus, ha? Xo'sh, ampermetrni ana birinchi nuqtaga ulaymi? Ha? Yoki mana bu yerga ikkinchi nuqtaga ulaymi? Uchinchi nuqtagami? To'rtinchisigami? Yo'q, endi o'zi ampermetr deganda qarshilikni inobatga olmaymiz. Farqi yo'q, hamma joyda bir xilmi? To'g'rimi? Agar zanjir tarmoqlangan bo'lsa, ampermetrni zanjirni qaysi qismga ulash kerak? U ana u sxemada endi qayerga ulaylik? Mana bu yerga ulaymi? Bu yergami? Bu yergami? Ana bu yergami? Bu yergami? Mana bu yer birinchi nuqtami, ikkinchi nuqtami, uchinchimi, to'rtinchimi, beshinchimi, oltinchimi? Nima uchun? Nima uchun ketma-ket bular paralel?
Yo, siz mana so'ramadingiz-ku, qaysini o'lchamoqchisiz demadingiz-ku. Qani shunday deng-da. Shunday deyish kerak-da. Savol javoblarda shu narsa bor-da, qaranglar. To'g'rimi? Qaysini o'lchamoqchi bo'lsa, o'sha yerda ulaymiz-da. Buni o'lchamoqchi bo'lsak, bunga ulaymiz. Bu bo'lsa, bunga ulaymiz. Umumiy bo'lsa, bu yoqqa ulaymiz, to'g'rimi? Demak, bevosita tok o'lchanadigan qismiga ulaymiz. Tushundingizmi? Ma'lum ampermetr zanjirining tok kuchi o'lchanadigan qismiga ketma-ket ulanadi. Ampermetrni bunday ulay zanjirni qarshiligini qanday o'zgartiradi? Ana endi real ampermetr haqida gap ketyapti. Nima uchun? Ketma-ket ulaganda qarshilik ortadi. Nima uchun elektr simlariga hul qo'l bilan tegish, quruq qo'l bilan tegishga qaraganda xavfliroq? Ya'ni hul qo'lda tok o'tish oson, quruqdachi? Qiyin. Nima uchun quruqda qiyin? Yo, o'tkazmaydi emas, o'tkazadi qo'limiz ham, faqat quruq qo'l bilan simni orasida masofa bo'ladi, havo bo'ladi ozgina bo'lsa. Havo juda yomon o'tkazuvchanligi, qarshilik juda katta. Shuning uchun u yerda unchalik ham endi xavfli emas degani emas. U ho'lda aniq sizni ushlab oladi. Quruqda yuborishi ham mumkin, rahmi kelsa. Endi ho'lda aniq. Ketadi. O'zgarmas kuchlanish manbayiga bir xil qarshilikka ega rezistorlar parallel ulandi. Bu rezistorlarga yana bir rezistor parallel ulansa, zanjirdagi tok kuchi qanday o'zgaradi? Albatta. Ana, qoida. Birorta qarshilikni zanjirga parallel ulasak, albatta zanjirni qarshiligini kamaytiradi. Ana. Ketma-ket ulasak orttiradi. Endi parallelda qarshilikni kamaytirsa tok kuchi ortadi. Ketma-ketda qarshilikni oshirsa tok kuchi kamayadi. Tok bilan qarshilik bir-biriga zid narsa. Tushunyapsizmi? Mana ariq bilan tushuntirdim-ku ana. Qachon ko'p suv oqadi? Toza ariq bo'lsa. Ha? Qachon suv oqish kam bo'ladi? Rasvo hashar qilinmagan, o'tlar o'sib ketgan bo'lsa. Ha? Boshladik. 0 Kelvin haroratdagi qarshiligi 20 ohm bo'lgan kumush, kumushning alfasi 0.004 bir taqsim Kelvin. Simning 1000 Kelvin haroratdagi qarshiligi qanday? 100 ohm. Aniqmi? Qaysi formulaga qo'yamiz? Birinchi formula. T 1000 0.1000 dan 4ni 1000 ga ko'paytirsak, 4 4 ga 1 ni qo'ysak, 5 necha marta oshdi? 5 marta, tamam. Tushundingizmi? 3 va 2 ohmli o'tkazishlar o'zaro parallel ulangan. Agar ampermetrni ko'rsatishi 2 amper bo'lsa, zanjirning umumiy qarshiligi qanday? İkide bulsa, kanı yazalımız paralelini. R1, R2 bulingen, R1 plus R2. Yani 7. formuna deyip koyalım. Köp işletemiz ha bunu yap. İkide karşılığı paralel bulingen de ana. R1 R2 kupaytıramız, R1 R2 bulamız. Ampermetre bize ekereyemez. Doğru mu? Şunarlı mı? Hoş. Zancırının birinci kısımda kuşlanış kanı bulan. Qarshiligi 3, tok kuchi 2. Shunday mana berilgan-ku, ampermetrni ko'rsatishi 2 amper deyapti. Demak, kuchlanish birinchi rezistorda kuchlanish shu 6 volt. To'g'rimi? Tushunyapsizlarmi? Xo'sh, ikkinchi qismda kuchlanish qanday bo'ladi? Ha? 4. Parallel-ku. Paralelda kuchlanish bir xil-ku. Bu 2 ampermetr ko'rsatayotgani ana shu rezistordan o'tayotgan tokni ko'rsatyapti. Buni ko'rsata olmaydi bu. Hozir aytdik-ku ana paralelda. Qaysini o'lchamoqchi bo'lsak, o'shanga qo'yamiz dedik. Tushundingizmi?
Kuş. Zanjirning tarmoqlanmagan qismida kuchlanish qanday bo'ladi? Tarmoqlanmagan degani ana shu yer, ana. Ana bir tarmoq, ana bir. Paralelda hamma joyda bir xil, to'g'rimi? Demek bu ham 6 bo'ladi. Birinchisini topib olamiz. 2 ham, 1 ham, hammasi teng. Tushunarlimi? Xo'sh, ikkinchi qarshilikdan o'tayotgan tok kuchi qanday? Endi. Mana bu yerga ampermetr qo'ydik endi. 3. Demek birinchisidagini bilamiz. Kuchlanishini 6 voltligini topib oldik-a, ikkinchisida ham kuchlanish o'sha. Tok kuchini topish uchun kuchlanishini qarshilikka bo'lamiz, tamam? Ohm qonunidan topib olamiz. Tushundingizmi? Xo'sh, zanjirning tarmoqlanmagan qismida tok kuchi qancha? Ana bu yerda. Bunda 2 edi, bunda 3 edi. Paralelda yig'indisiga teng, to'g'rimi? Tamam, qo'shib olamiz ikkalasini. İkkalasini topib oldik va qo'shamiz. Tushunarlı mı? Qanday ulangan? 250 ohm, 190 ohm. Qarshilikka bo'lgan ikkita elektr lampa, 226 kuchlanish manbayi ketma-ket ulangan. Lampalarda o'tayotgan tok kuchi qancha? I barobar U taqsim R. R ni o'rniga nima qo'yamiz? R1 plus R2, ha? Umumiy qarshilikni keltirib qo'yamiz. Tushundingizmi? O'zaro parallel ulangan 4 va 6 ohmli o'tkazgichlar 24 volt kuchlanish manbayiga ulangan. Zanjirning tarmoqlanmagan qismida tok kuchi qanday? 10. Aniqmi? 6 bilan 4 ni paralleli nechi bo'ladi? 2,4 bo'ladi. Tok kuchini topish uchun demak, kechagi formulamizni ham yozib qo'yaylik. Ohm qonuni I barobar U taqsim R edi, ha? Bizani eng asosiy formulamiz bu. O'zgarmas to'rtdagi. Mana shu formuladan topamiz. Demak, umumiy qarshilik topib oldik, keyin tok kuchini topamiz. Tushunarlimi? Elektr lampochkasidagi volfram tolasini qarshiligi 20 gradus temperaturada 35,8 ohmga teng. Agar lampochka 120 volt kuchlanishli tarmoqqa ulanganda, toladan 0,33 amper oqib o'tsa tok, tolaning temperaturasi o'sha payt qanaqa bo'lgan? Ikkinchi holatda temperaturani topishimiz kerak. Qarshilikning termik koeffitsiyenti 4,6 derajasi minus 3 bir taqsim kelvinga teng. Qaysi formula? Birinchi formulani 2 marta yozamiz. Yozinglar. Anladın mı? Yine bir göreyim. Ha? Hükümette yazdık. Ne maksı karp gitti? R0 gitti. Ha? Demek 1 plus alfa T1 taksım 1 plus alfa T2. Ha? R2'nin oranını okuyduk. R2 bize de yok idi. Lekin o'sha paytda 120 volt kuchlanishli tarmoqqa ulanganini bilamiz va undan 0,33 amper tok o'tayotganini bilamiz. İkinci holatda uni qarshiligini ham topib bilamizmi? Bilamiz. Qani ikki marta yozganimiz sarunos. Birinchi formulani ikki marta yozishimiz kerak edi. R1 teng bu. Ha? Birinchi holatda R1 teng shu. İkinci holatda R2 teng nisbatlarni olishimiz kerak. R2 ni o'rniga nima qo'ydik? U taqsim i. To'g'ri. Qanisini qo'yamiz tezroq.
Bölüm. Kaysı? B. D. Ne var? Hamada her kıl cevap çıkıp sizden ne çıktı? Şimdi. Ha, ne çıktı ziyodunlu? Tizrok. Ha, çıktı. Tezroq. Ha. Kim savla böyle? A cevap. Mahram ve A cevap diyordu. Ha? S cevabım çıktı. Hamas çıktı ana. Hamma cevapla çıktı. Ha? B yoksa yine bunu B bilan C katta farkı var. İki marta yazdık. Böyle oramız. Her iki örneğe U taksimini koyamız. Ha? Şuna çıktı mı formularız? Ha? Doğru mu formülası? Ne oluyor? Hem ağır kılı sobladı. Ayken. Bitti makram ve sobladı. Doğru. Sobla işte kat okul hızlı. Doğru mu? Hış, boşladık karşılıklıdan. Bir, iki, üç kanda ulangen. Dört unga. Ayti ile kanda cevabını. Bir, iki, üç bosa. Mana bir yerde ne var yana? Plus bir taksım er üç borda. Şuna mı? Ana. Bunge on makraj bir aramızda ki er paralel gen. Mana koşamız? Er dört mü koşamız? Kaç cevabı olar ki? 1, 2, 3 nikini topamız. Getirip R4'nü koşup olamız. Şunuz lan. Koş. 1 bulan 2 kanda ulangen. 3, 4 unga. Kaysi cevap? B cevap. Şunuz lan. Koş. 1 bulan 2 kanda ulangen. 4 unga. 3. Paralel. Ha. Ne çiğken cevabı? Haması bir kıl er diyordu. Haması bir kıl olsa yazı şartmaz da. Bana er bulan er paralel bulsa ne çiğ buladı? Er bulan er paralel bulsa ne çiğ buladı? Er taksım iki. Er ne koysak? Uç er taksım iki. Uç er taksım iki. Er ya paralel. Ana. Uç er taksım iki kupaytırılgan er. Uç er taksım iki plus er. Bir ikinin paralelliğini 4 ga ketma ket qilamiz va 3 ga paralel qilamiz. To'g'rimi? Xo'sh. Qanday ulangan? Uchalasi ham paralel, ha? Aniqmi? Ha? Qaranglar, paralel bo'lish uchun nima bo'lish kerak edi? Demak, albatta, masalan, uchalasi paralel desak, uchalasini ham bitta qo'li A ga kelish kerak, bittasi B ga borish kerak, ha? Qaraymiz ana. Birinchi qarshilik bitta qo'li A dami? Bittasi B dami? Mana, mana buna kelyapti. Ikkinchi qarshilikka qaraymiz ana. Bitta qo'li A dami? Ikkinchi qo'li B dami?
Uchinchisiga qaraymiz. Bitta qo'li A'dami, ikkinchisi B'dami? Qanday ekan? Parallel ekan. Sizlar aytishlaringiz mumkin, nima uchun hay shuni mana bunaqa qilib qo'ymagani? R1, R2, R3 qilib, mana bunday qilsa bo'lar edi-ku. Yo'q, bo'lmaydi. U qarshiliklarni sxemada joylashtirish kerak. Sxema 4 burchak ana, telefon 4 burchak. Telefonlaringizning shakli mana bunday 4 burchak emas-u, mana bunday bo'lsa ham maylimi sizlarda? Olasizlarmi sotib? Olmaysizlarmi? Bo'lmaydi, unda istamay bo'lsin, mayli 4 burchak bo'lsin, deysiz-ku. Uni joylashtirish kerak-da uni. Tushunyapsizlarmi? Demak, aslida mana bunday ochsak, bitta hisob uchib keting. Tushunarlimi? Xo'sh, A va B nuqtalar orasidagi qarshilik topishimiz kerak, hammasi R'dan. Kim ochib yozadi? Kim ochmasdan aytadi? Dey job. Xo'sh, qanday? Ha? 2 bilan 3 parallel. To'g'ri. To'g'ri. Nuriddinov topdi. 2 bilan 3 ni parallel ko'rinib turibdi-ku? Ha? Parallel bo'lishi nima bo'lishi kerak, qaranglar. Mana bu qo'llari ham birlashishi kerak. Birlashganmi ikkita qo'li? Mana bu qo'llari ham birlashgan. Sizlar simlarni uzunligiga e'tibor bermanglar. Simlarni qarshiligi sxemalarda 0 deb qaraladi. Tushundingizlarmi? Keyin u 4 orqali A ga kelgan, birni o'zi A B ning orasida parallel. Deydi. Endi tushunmasak-chi shuni, qanday ochib yozamiz? Qaranglar. Bittasini ochib yozishni tushuntiray. Yoki hamma bilaman desa tushuntirmayman. Kerakmi tushuntirayman? Qarang, nima qilasizlar birinchi? A B. Birinchi qiladigan ishimiz shu. Chunki aytdikki, A va B nuqtalari orasidagi qarshilik toping dedi. A va D demadi, A va C, B va D demadi, ha? Harfni qo'yib olamiz. Nimaning orasini topishni bilishimiz kerak. Ana endi boshlaymiz, qaranglar. Har bitta yo'ldan bir martadan boramiz. Nima borligini bilish uchun-da? Mana A dan chiqdim, B ga bordim. Nima bor? Bir bor. Ana. A dan chiqdim, bir bor, B ga bordim. Ko'rmaganlar, mishkaga qaranglar ana. Ana. A dan chiqdim, B ga bordim. Nimani bosib ketdim ustidan? 1 ni bosib ketdim. Endi bu yoqqa chiqaman, qarang. A dan chiqdim, B ga bormoqchiman. Nechi bor? 4. Bunaga keldim. Qayoqqa ketay? Bu yoqqa ketaman-da endi B ga bormoqchiman, to'g'rimi? Ana 4 2 bor. Shundaymi? Demak, A dan chiqdim, 4. Keyin nechi? 2 bor, B ga bordim, ha? Endi mana bu 3 qoldi. 3 ni birorta qo'li A ga bormagan. To'g'rimi? Bitta qo'li qayerda 3 ni? C qaysi nuqta bu? 2 bilan 4 ning orasida. Bitta qo'lichi? Bunday qilsak B da-da. Ha? Mana bitta qo'li B da. Demak, 3 B dan chiqar ekan. 3. 4 bilan 2 ning orasiga ulanar ekan. Tamam. 2 bilan 3 rayxona qanday ulangan? Parallel 4 ga. 1 ga. Ochilishini tushundingizlarmi sxemani? Ana shunday qilib ochsangizda ko'rinib qoladi. Ana unda ko'rinishi qiyin. Qaysi parallel qaysi ketma-ketligi. Bunda ko'rinadi. Tushundingizlarmi? Demak, sxemani ochgandan keyin u yoq oson 2 bilan 3 parallel, 4 unga ketma-ket, 1 unga parallel. Ana. Tushunarlimi? 15-chi masala. Yana bitta ko'paydi, ha? A va D nuqtalar orasidagi qarshilikni toping. Hammasi R'dan. Qani ochib yozinglar qani endi o'zlaringiz? Hamma ochib yozsin. Bu elektr zanjirlarimi? Ana yaxshi qilibsizlar.
Bu bitti kısım benimce. Elektr zanjirlarini gruppaga tashladizlar, ha? Ko'rib chiqdimi? R anami? 2 dan 4 oqmaydi. Nima uchun oqmaydi? Ha, tushuntirdim-a uni. Sizlar uchmabsizlar hali. Qo'ying, A bilan D deyapti. Qani A D qo'yganlaringiz? A D qo'ying. Ketdik, qaranglar. 1 5 bordimmi deydi? Bitta yo'ldan bordim. Yo'llarni ko'ryapsizlar? Boring, chizibsiz ham. 1 5. Ketma-ketma. Tur burchakcha qilishga vaqtimiz yo'q. Ana bunday qilib ketaveringlar ana. Ana, men yozganda ana. Tushundingizlarmi? 1 5 tepadan bordim. Endi pastga tushdik, ha, ketdik ana. 4 3 dega bordik, ha? 4 3 bordikmi? Bordik. Endi qaranglar. Orada 2 qolib ketdi-ku. 2 ni qaranglar. Na dega ulangan, na aga ulangan. Bitta qo'li qayerda 2 ni? 1 bilan 5 ni orasida, ha? Bitta qo'lichi? 1 bilan 5 ni orasiga bitta nuqtacha qo'ying. 3 bilan 4 ni orasiga bitta nuqtacha qo'ying. Ana shuni orasida 2 bor. 2 qo'ying 2 ni. Tushundingizlarmi? Ana endi qaranglar, mana bu yergacha keldik sxemani. Ana. Hamma shunday qilib bildimi? Mana shunga keldik. Endi muammo bizada mana bu 2. Ha? Na bu tomonga ulangan, na bu tomonga. Ana endi o'tgan darsda tushuntirdim. B nuqta bilan C nuqtani orasiga 2 ulangan. Agar B nuqta bilan C nuqtaning potensiallari teng bo'lsa, ikkinchi qarshilikdan tok oqmaydi. Eslaringizdami? Tok qachon oqadi? Potensiallar farqi bo'lsa oqadi, bo'lmasa oqib bilmaydi u. A potensiallar farqini qanday tekshiramiz? Mana 1 ning 4 ga nisbati 5 ning 3 ga nisbatiga teng bo'lsa, potensiallar farqi 0. Potensiallari teng, potensiallar farqi 0. Teng bo'lmasa-chi? Bunaqa savol sizlarga berilmaydi. Juda kim qiziqsa, elektr zanjirlarni yechib qo'yilgan. Gruppaga tashlangan, olib ko'ravering, 2 varaq bo'ladi u. Ana. Teng olib tashlaymiz, tamam. Tushundingizlarmi? Bo'ldi. 1 bilan 5 qanday ulangan? 4 bilan 3 bir-biriga. Tamam? Hammasi bir xil-ku. Sizlarda oson, to'g'rimi? Mana R bilan R 2 R, R bilan R 2 R, 2 R ga 2 R parallel bo'lsa, R bo'ladi, o'zi tamam. Qarshiliklari har xil bo'lsa, ehtiyot bo'lasizlar. Tushundingizlarmi? Ketdik. Zanjirdagi ampermetr necha amperni ko'rsatadi, deyapti. Qanday ulangan? Qayerdan boshlaymiz? 10, 15, 10 paralel. Xo'sh. Pastdagi 15 bilan 10 paralel. Xo'sh. A? Yo'q. Nuqtachasi bo'lmasa nima dedinglar siz? Ulanmagan. Ha, shu uchun aytdim, sxemada ehtiyot bo'linglar. Mana bu ulanmagan. Ana bunday turibdi ana. Sizlarga asli bunday turibdi ana. Sizlarga xuddi ulangandek ko'rinyapti-a? Ulangan bo'lsa nima qo'yar edi? Nuqtacha, aylanacha, unaqa yo'q, ana bunday turibdi. Tasavvur qilasizlarmi? Ha? Mana bu 10 bilan 15 ni ko'taringlar ozgina. Paralel ekan. Hammasi o'sha tomon paralel ekanda. 2 ta 10, 3 ta 15 paralel ekan. Tushunaymi? Keyin ular 1,5 bilan 2 ga nima ekan? Ketma-ket ekan. Umumiy qarshilikni topsak, kuchlanish bor. Tokni topib bo'ladimi? Ampermetr qaysidagi tokni o'lchaydi? Umumiy, ha? Zanjirning tarmoqlanmagan qismidagi tok kuchini o'lchaydi. Kuchlanish bor. Rezistorlarni umumiy qarshilikka bo'lamiz. A javob. Elchin A javob deyapti. Xo'sh, yana.
Yana kim hisobladi? Ajob. Nech chiqdi qarshiligi? 6. Xo'sh. Mana. Demak, 1,5 bilan 2 va mana bu hammasi paralel, ha? Keyin o'shalar ketma-ket bo'ladi. 1,5 bilan 2 ga. Tamam. Shu yerdan r paralelini topib olamiz. 2,5 ekan. 1,5, 2,5, 2. 6 ekan, ha? Umumiy. Tok uchun topish uchun 12 voltga ulangan edi mana. 12 voltni 6 ga bo'lamiz, 2 amper bo'ladi. Tushunarlimi? Xo'sh. Ha. Kim aytadi? Yo, qaysida paralel o'zi? Hammasi paralelda o'sha yo'q, to'g'rimi? Ana 20, 20, 30, 30, 30. Hammasi paralelmi? Hammasi paralel. Keyin 3 bilan 3 ga? Ketma-ket. Qani, hisoblaylik. Ana aytib bo'ldik. Demak, birinchi so'rayapti qarshiligini, ha? Sxemaning umumiy qarshiligi qancha dedi? 11 ohm chiqdimi? Xo'sh, undan keyin amper metrini ko'rsatish qancha dedi? 110 voltni 11 ohmga bo'lsak, tok kuchi qancha bo'ladi? 10. 110 ni 11 ga bo'lsak, 10 bo'ladimi? Qizlar tushundingizlarmi? Tezroq hisoblashni o'rganinglar-da ana. 2 ta 20 nechini beradi? 10 ni beradi. 3 ta 30 10 ni beradi. 10 bilan 10 5 ni beradi. 5 3 3 Nech sekund ketdi ana hisoblashga? Ha nima uchun sizlar ko'p hisoblaysizlar? Naberot sizlar hozir mendan chaqqon bo'lishlaringiz kerak-da. Men matematikani o'qiganimga 30 yil bo'ldi. 30 yil. 30 yilda kim bilasizlar? Ismlaringiz esingizda qoladimi yo'qmi? A deb o'tirasizlar. Ha? Shunaqa zamonda yashayapsizlar o'zi? Zaharlangan zamonda. Qanaqa bibicha bobocha bo'lasizlar sizlar? Kim biladi? Biz yaxshi zamonlarda yashab o'tdik-da. Sizlar yomonlar kelyapti. Ana shuni soddalashtirib ketaveramiz ana. Tushundingizlarmi? Tushunyapsizlarmi? Tez aytmayman. Xo'sh. Endi sxemani yechuvdik A va B ning orasini. Endi aytayapti A va D ning orasini toping deyapti. Eslaringizdami? Yechdik. A va B nuqtalari orasidagi qarshilik qanday degan edi. Endi aytayaptiki A va D nuqta orasi qanday? A va C deyishi mumkin. Ha, B va C deyishi mumkin. Ehtiyot bo'linglar. Necha minut kerak ha yetishga? Unda qaysi chiqdi? Ha? Unda ham shu javobini. Sizlar nima uchun yechyapsizlar bu masalani? Ha? Nima uchun bu masalani yechyapsizlar? O B bilan D bitta nuqta-ku denglar bittalaringiz. Mana shu kutib o'tiribman. B bilan D ana ikkalasi sim bilan ulab qo'yilgan bir-biriga. Bular bitta nuqta-ku. Yechmaymiz buni deyishlaringiz kerak-da, men shuni kutib o'tiraman, qarayapsizlar. Qan nima deysizlar? Biron shu gapiradim deyman. Kerak emas o'sha narsani o'zi. Bitta sim bilan ulab qo'yilgan bo'lsa, ikkita nuqta orasi o'sha bitta narsa. Perimetrga tushuntirdimmi? Tushuntirdim.
O'shani qo'llash kerak, o'sha narsani. 19-chi masala. Charchamadingizlarmi? 15 volt kuchlanishini o'lchashga mo'ljallangan voltmetr bilan 150 voltni o'lchamoqchimiz. Necha marta oshiryapmiz? 10 marta oshirmoqchimiz. O'zini qarshiligidan necha marta katta kerak? 9 marta kerak. O'ziniki 300 ekan. Tamam? Tushundingizlarmi? Osonmi? Oson, ana. Keltirib qo'yamiz, hisoblaymiz. Tushunarlimi? Endi ampermetr. Ampermetrning ichki qarshiligi 9,9 ohm. U bilan 0,1 ampergacha tokni o'lchash uchun mo'ljallangan. Lekin biz u bilan 10 amperni o'lchamoqchi bo'lsa, necha marta oshiryapmiz? 100 marta oshiryapmiz. Necha marta ichki qarshilik qo'yishimiz kerak? 99 marta. 9,9 dan 99 marta kichik bo'lsa, tamam. Bu javobdir. Tushunyapsizlarmi? Qiyin emasmi? Oson. Osonmi? O'zi ikkita nuqta borgan, aytyapti-kana. M va N nuqta orasi deyapti ana. M va N nuqtalar orasidagi umumiy qarshilik. Nima chetmaydi? Hammasi uch yerda qilsin besh ekanda. Nima uchun? Uchir. Uchir, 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 uchir. Nechta uchir? 5 ta uchir qanday ulangan? Parallel. Tamam. Uchirdan 5 marta kamayarim. Tamam mana. Necha sekund ketdi yetishga? 3 sekund. Tushunaymi? 3 sekundda yetsa bo'lar ekan. Ana. Faqat shuni ko'rib bilish kerak-da, qaragandan shular parallelligini ko'rib bilish kerak. Tushundingizlarmi mana, qaranglar. Mana R parallelmi? Ketma-ketmi? Uchir bo'ladi. Bu uchta yer ham ketma-ket uchir. Bu yerda o'zi uchir bor. Mana bu ham uchir bo'ladi. Bu ham uchir bo'ladi. Hamma uchirlar bitta nuqtasi ana. Bitta qo'li M ga kelgan, bittasi N ga borgan. Demak, hammasi bir-biriga parallel bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Xo'sh. Bu yerda ham N va N nuqtalari orasidagi qarshilik topishimiz kerak. M va N. R1, R2, R3, R4, R5, R6. Ha? Hammasi ulangan-ku. Hammasi ulangan. Uzoq joyi yo'q-ku. Tushunami? R. Xo'sh, qanday R? Ola, erla. Bu qarshiliklarni hammasi R ga teng demayapti. Qaranglar. R1, R3, R4, R5 3R dan deyapti. R2 6R deyapti. R6 R deyapti. Tushundingizlarmi? Ana endi yechinglar. Xo'sh, sxemani ochinglar qani. Qaysidan boshlaymiz? Qanday boshlaymiz ochishni? Ochamiz dedim avval. Ochamiz. Qani? Qaysi harflarni qo'yamiz? Harf qaysini qo'yamiz? MN qo'yinglar. MN qo'ydingizlar. Birinchi ketdik. Ha. N dan M ga bordik. Nima bor? R1 bor. Birinchi yaqinroq yo'ldan boraylik, ha? R1 dan bordik. Xo'sh. Yana nima bor? Endi qaysi yo'ldan ketamiz? Endi qaysi yo'ldan ketamiz? Ha, yaqin yo'llarni qidiringlar birinchi. Ana bunday bordik, R1 bor, bunaqasiga borsak R2 bor, tushunaymi? Demak, R1 bilan R2 nima ekan? Parallelmi? Qani chizganlaringiz? Chizdingizlar. Bo'ldi. Endi ketdik. Qayerdan ketamiz endi? Ana 6 dan ketamiz ha? R6 bilan boramiz ha endi. Xo'sh. R6 dan borsak R5 ga boramiz ha, bunday borsak. Tamom, to'xtang. Qani, uje N ga bordik-ku M ga.
5-6 dan borganda emga borib qoldik-ku. Shundaymi? Borib qoldik. Endichi 4 bilan 3 emga bormagan-ku. Emga bormagan. Nima qilamiz? Qaysiga? Buna kadar örgünü bilmeydi de bunu örgünmeydi. O zaman kimdir şunaya karagandan görünüptü nema paralelliği. Ben o çoğu işini düşündürüm ben. Birinci o işini bilmese o görünmeydi. O çevir asla o çevir asla skemalanı kim bitti karagandan görünmeydi bu kolları. Düşünüyorsunuz mı? Düşündürüm ben karaylanı. En koyduzlar mı nokta ikide. Daftarga. Boşlayayım sana bu yoldan karay. Şuna geldi gene. Birinci karşılık bu. Tamam. Şuna mı? Demek n bilan m norasiga 1ni chizib qo'ydingizlar. Endi buni ay ketaman. R2 bor, yana keldi mana. Demak 1 bilan 2 parallel bo'ldi, yuqorida turibdi. Tamam, ularga ishlaringiz bo'lmasin sizlar. Qo'yinglar. Endi 3-yildan chiqdim. O'zi n dan 3 ta yo'l chiqqan, tamam. 3-yildan chiqdim. R6 bor. To'g'rimi? Buni ay keldim, yo'l 3 ga bo'linib ketgan. Qaysidan ketay? Xohlaganlaringizdan ketinglar. Farqi yo'q uni. Farqi yo'q. Mana keldiz R6 ga keling qay. Mayli buni ketamiz ana. R6 bilan R3 bor. Chizinglar men bilan birga. Demak 6 bilan 3 qana ekan? Ketma-ket. Chizinglar shuni. Chizdizlar. Ana endi ikkita qarshilik qoldi qaranglar. 4 bilan 5 qoldi. 4 bilan 5 ni birorta qo'li n da emas. To'g'rimi? Lekin bittadan qo'llari m da. Endi m tomonidan chiqinglar, farqi yo'q uni. Demak 4 bilan 5 ni ana qaranglar, ana bu qo'llari birlashgan m ga kelgan, ha? Demak m dan 2 ta qo'l chiqaringlar. 4 bilan 5. Yana bu qo'llari birlashib 3 bilan 6 ning orasiga kelib ulanadi. Demak 3 4 5 qanday ulangan ekan? Parallel ekan. Uchalasini ham ana bu simlarni kesib tashlasangizlar ham mayli, qaranglar. Ana M bilan R4 gacha bo'lgan joyni simini kesib tashlasak bo'ladimi? Ishni o'zgarmaydi-ku. Ketirib mana buni ulaymiz bunga. Tushunasizmi? O'zbeklarni ustalarga bersangizlar shunday qiladi. Mana sxemalar nima qaraydi? Mana bu sim nima kerak beradi deydi. Mana buni oladi, buni berib ulaydi ana. Keyin ana bu sim nima kerak deydi ana. Yana bir 10 metr sim ekonom ana. Buni ham olib o'tadi, buni ham ketirib berib ulaydi ana bergan. Shunday qilsa bo'ladimi? Ishni o'zgarmaydi-da. Tamam. Ana. Ketirib ulab qo'yamiz ana berga. Demak, 3 4 5 ni qaranglar, parallelligini. Uchalasini ham bitta qo'li M da, bitta qo'li 6 da. Demak, 3 4 5 parallel, lekin 6 orqali. 6 ga ketma-ket bo'lib keyin ulangan. Tamam? Demak, 1 bilan 2 parallel, 3 4 5 parallel va 6 ga ketma-ket, keyin bularga parallel. Tamam? Tushundingizmi? Oson bo'ldimi? Sonlar ham shunday qo'yilganki, nima uchun mana bularni men 3 er dedim, nimaga buni 6 er, buni er dedim? Shunday hisoblab kelasizlar, shunday osongina chiqadi javob. Tushunyapsizlarmi? Ana, ochib yozilgan. Demak, mana 3 4 5 parallel R6 orqali va 1 bilan 2 parallel ikki tomonda turibdi. Tamam? 3 4 5 ni parallelligini hisoblaymiz 3 er dan. Nechi bo'ladi? R bo'ladi, ha? Keyin R6 ga olib boramiz. U ham R nechi bo'ldi? 2 R bo'ldi. Ana endi 2 R bilan 6 R mi? Ha? Ha? Tamam. Ana. 2 R, 3 R, 6 R parallel R chiqadi. Tushundingizlarmi? Ha? Xo'sh. Hammasi R dan qarshiligi. Şimdi bakalımız. Uzun sıkıymalarını açıp yazı verseyizler, açıp yazı verseyizler. Şuna karaganlar da uzun körünüp kola verir. Yani açıp yazı şart bu muydu? Uzun boşu da açıp yazamız şuna hakkını. Ne oldu?
Qaysidan boshlaymiz? Eng pastdagi nima u? Paralel mi o'sha hammasiga? Paralel. Ne bosib qo'ying pastga, tamam? Simku, to'g'ri? Ne bosing, turibdi addel. Bo'l. Bu ikkita yer qanday ulangan? Ana bu chap tomondagi ikkita. Paralel. Bu ikkitachi. Tamam. Javob esimda yo'q. Hisoblang. Tamam. Bitta yer paralel bu. Ula demak, yarimta. Yarimta. Hoş. Hoş. İki değer taksim iki kanı olan gel. Hoş. Ne çıktı? Ne yaptın beş? Kanı. Anak mı? Ha. Ha. Er bula er mi? Ben bilmiyorum ya cevap isimde yok. Hoş. Hamma gap qoldi o'sha ikkita yarimtalik bilan ikkita yarimtalik bir-biriga parallelmi ketma-ketma? Chizing ko'rinmasa. Ketma-ketma? Keyin ular u yergachi? Parallelmi? Ha, kim chizdi yana? Qayerdan boshladingizlar? U qaysi yerchi ana u pastdagi? Eng pastdagimi? Sizlar qayerdan boshlashni bilinglar-da. Son umman kerak emas son. Qaranglar. Mana shu erchanizlar. Shuna ana bu yerga to'rtni qo'yinglar. Bu simlar ortiqcha kerak emas-ku. Ko'p ulagan, bular kallasi ishlamaydi-da bularni. O'zbeklar bo'lsa, o'zi nima deydi? Muncha kerak sim, nima kerakdir, ana ulab qo'yaydi. To'g'rimi? Qaranglar. Ana. Mana shu erni bitta qo'li A da, bitta qo'li B da. Ana shundan boshlanglar. Bu paralel turibdi o'zi A B ga olib qo'yinglar. Hamma sxemaga paralel turadi ana. Mana bu er bilan buni paralelligi yoki bu bilan buni paralellikda ko'rmayotgan bo'lsa, mayli mana bunday qilinglar, ana qaranglar. Ana A dan ketinglar mana. R buni aytamiz. R ketma-ket turibdimi? Turibdi. Endi buni aytamiz, qaranglar. Mana bu R kelganu mana bitta qo'li A dami? Mana bu yerni bitta qo'li A da, bittasi B ga borganmi? Qani? Bormagan. Qani chap tarafdan borgani? Tushunibsizlarmi? Ana qaranglar. Ana bu yerni tushundingizlarmi? Ana qaranglar. Buna kel degani bitta er mana bu yoqqa bordik. Tamam, buni sizlar pastga olib qo'yinglar. Bu sizlar uchun yo'q. Pastda turibdi. Pastda turibdi. Endi mana bu tomonni qaranglar. Mana. Mana bu erni qaranglar. Bitta qo'li A da, ikkinchi qo'lichi bormagan, bormagan B'ga, mana bu R orqali boryapti. To'g'rimi? Endi bu tomondan ketsangizlar, ikkinchisiga qaranglar. Ana bu qoldi-ku ana. Bitta qo'li A dami? Mana uni bitta qo'li mana A da. Ikkinchi qo'lichi? Mana bu bilan boryapti B'ga, ana bunday boryapti. Mana bu orqali boryapti, o'zi bormayapti. Tushundingizlarmi? İkala tomonan bir xil. Ana. Yana qay boshqa yo'lini tushuntiraman, qaranglar. Tushunmagan bo'lsangizlar. Mana bu R ni hammasiga paralleligini tushundingizlarmi buni? Chunki bunda boshqa yo'l yo'q ana. Bitta qo'li A da, bitta qo'li B da. Bu erchanimda alohida turadi, olib qo'yasizlar uni tepaga. Turaveradi. Endi mana bu ikkita qarshilikni qaranglar. Mana bu qo'llari birlashganmi? Bu qo'llari ham birlashgan. Bu tomoni ham xuddi shuna ana. Bu ikkalasini ana bitta qo'li B da birlashgan, bitta qo'li birlashgan. Lekin bu A ga shunday bormagan. Yoki bular ham B ga shunday kelmagan. Bir-biri orqali boryapti. Ya'ni mana bu ikkovi paralel, bu ikkovi paralel bir-biriga ketma-ket. Va R ga paralel. Tamam, ana endi R bilan R nechi bo'ladi? R taqsim 2 bu ham bir-biriga R bu R bilan R taqsim 2 tamam.
Tushundingizlar? Qo'shimcha masalalardan ham ko'ramiz, ha? Qani? A va B nuqtalar orasidagi potensiallar farqini toping deyapti. Kuchlanishni toping. Kuchlanishni topish uchun tok kuchini nima ko'paytiramiz? Umumiy qarshilikka. Tok kuchi qancha? 4 amperini. Umumiy qarshilik qancha? Nima olmiş? Potensial farqi mi? Umumiy qarshilik 15 mi? Aniqmi? Xo'sh, 8 bilan 36 nechi bo'ladi? Ketma-ket 44. 44 bilan 44 22. 24 bilan 22 bilan 8 30. 2 bilan 12 14 bilan 7 bilan 23 30 bilan 30. Tamam. Ana. Qaranglar, ana shuni soddalashtirib ketaverasizlar. Ana. Tamam. 30 30 15 bo'ladi. Keyin topib olamiz potensiallar farqini. Tushundingizmi? Uyda yechganda ich bo'lmasa, mana shunday qilib ketaveringlar. O'sha elektr zanjirlarda ham ko'rsangizda mana shunday shunday qilib qo'yilgan. Tayyorgina. Shundan o'rganasizlar, keyin tezlashasizlar. Tushunyapsizlarmi? Bu qiyinroq ekan, ha? Bitta qiyindan ham ko'ringlar. Har bitta tayoqcha bitta er. Gugurt cho'pchalar terib chiqilgan. Bu qiyin lekin. Lekin bir yil tushdi shu. Qaysidir yili harbiylarga tushdi. Har bir xonacha emas. Rombni har bir tomonchasi R. Nechta bo'lsa har bir tomonchasi ana shu gugurt cho'pchalardan terilgan deylar. Ana shu gugurt cho'pchalarni har bittasini R deb ketaveringlar. Tushundingizlar? Bir, ikki, uch, to'rtta, ha? Bir, ikki, uch, to'rtta. Tushunami? Ana bunday qilib olinglar, ana sizlarga osonroq qilib beray, ana. A, B. Shunday qilsa osonroq. Testda mana shunday qilib bergan edi endi. Sal rahmi kelganda ularni sizlarga. Mana shunday qilib berdim. Qani o'ylanglar qani. Biror narsa chiqqanmi? Kim g'oya aytadi, g'oya? O'zim aytay. Ha, ana, Ziyodulloni esdi. Nima uchun uzamiz, Ziyodullo? Ha? Oson bo'lgan. Hindistonda shunaqa daryo bor ekan. Loyqa suv keladi, bir tomondan tiniq suv keladi. Keyin ikkalasi yonma-yon oqadida qo'shilmas ekan, ikkalasi bir-biri. Shunaqa joylar bor, shur suv keladi, chuchuk suv keladi. Ikkalasi yonma-yon oqadi, bir-biriga qo'shilib ketmaydi. Shunaqa holatlar bor. Qaranglar-da, mana bular har bittasi R ana. R, R. Mana har bittasiga qo'yib chiqasizlar shunaqa. Hammasini qarshiligi bir xil.
tasavvur qilinglar, ana shuda bittadan qarshilikchalar qo'yib chiqilgan. Buni qiyin joyi faqat shu, qaranglar. Hozir aytdik. Qachon tok oqmaydi? Potensiallar teng bo'lsa, farqi yoki bo'lmasa. Endi qaranglar, mana tok keldi deylik shu yerdan. I tok. Bu tomonga, bu tomonga. Ikki tomon ketadimi? Qanchadan ketadi? Bir xil taqsimlanadimi? Nima uchun? Bir xil qarshilik. Bu tomonlarda ham xuddi shunaymi? Mana bu tomondan qanday kelsa, bu tomondan ham shuna kelaveradimi? Endi bir xil kelsa, bir xil kelayotgan bo'lsa, demak men mana buni bunday qilib, bunday qilib yuborsam ham hech nima o'zgarmaydi bu yerda. Tushundingizmi? Ana. Qaranglar. Buni qo'shilmayotgan bo'lsa, mana bunda alohida qilib yuborsak ham hech nima o'zgarmaydi. Bu yerda ham shuna ana. Mana bunday qilib yuborsak ana. Tamam? Shuni bildiz degani yechib bilasiz deganda. Tushunaymi? R bilan R. 2R. 2R. 2R'ga 2R. R. R, R, R. 3R. Tushunaymi? 1, 2, 3. R. A, bu yerda ham bor R. Ana, bu qolib ketibdi. Ana. 4R unga. Parallel. Bu tomoni ham xuddi shunaymi? Ha, yana bu 2R'cha bor. Bu 2R'ga. Ketma ket. Keyin. Pastni xuddi o'shanga paralel. Ikkita bir xilni oladik degani, ikkiga bo'laveramiz degani. Tamom chiqadi. Faqat bu yerda narsa ana shu muammo bor. Tushundingizlarmi? Shu eslaringizda qolsin. Uzish. Bo'lmasa yecha olmaysizlar. Ana. Mana shunday qilib olamiz. Ana uzib qo'yamiz mana bunday. Uzib qo'ydikki, mana bu ko'rinishga kelib qoladi. Testda tushadimi? Yana aytdim, bir yili tushdi. Faqat katatchalari kamrog'i. Buni hozir hisoblashga ko'p vaqt ketadi-ku. Lekin baribir shu usulni bilmasangiz yecha olmaysiz-da. U yerda tushganida manimcha 4 talik edimi shunaqa edi-da. 4 ta katatcha edi. Ana shu ana shuna edi-da. Ana shuna, ana. Bunda nima qilasizlar? Ana. Mana bunday qilib yuborasizlar. Bunday qilib yuborasizlar, ana. R R R R R R pastda ham xuddi o'sha bo'ladi. Ana bunaqa tushgan edi ana. O'shani sal kattaroq. Baribir yechish usuli bir xil. Mana buni uzishni bilmasangiz yecha olmaysiz. Kichik bo'lsa ham, katta bo'lsa ham yecha olmaysiz. A? Qanaqa formula? Nima kerak formula? Necha sekund ketdi hozir hisoblashimizga? Mana shu uzishni bilganimizdan keyin, ha? Ana qaranglar, mana shu yer uziladi dedim sizlarga ana. Ana. Yo ana shuna uzib qo'ysam, shuni bilsangizlar, demak, bu yoqda hozir qancha vaqt ketadi buni hisoblashga? Hech nima ketmaydi-ku unga. Formula kerak emas, ana. 2R, 2R, R, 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 3R. 3R, 3R'ga paralel bo'lsa yarmisimi? Tamam ana. Qarang qani. 3 sekund, 4 sekundda javob chiqadi. Yana qanaqa formula tuzish kerak bunda? Kerak emas. Tushundingizlarmi? Endi sizlarni kattarog'ini qilib bilsangizlar, keyin bu oson tuyuladi-da. Shuning uchun qilib bilishingiz kerak. Xo'sh, yetadi manimcha. Chunki bitta yaxshi masala qoldi, siz o'zlaringiz ham harakat qilinglar. Yo'q-da. Sizlardan ham idea chiqsin. Ha bo'lmasa yordam berib ketaman, qaranglar. Uziladigan joylarni aytdimi? Ulash ham mumkin shuni. Uziq bo'lsa qaytib ulash ham mumkin. Shu narsa. Sizlar ko'pni yechasizlar endi. Chernovtsinda ham bor. Nimada elektr zanjirlarida yechib ko'rsatilgan. U yerda endi ulanadigan joyi ham bor. Xuddi shu narsani o'zi. Unda ham bir xil ketaveradi, hamma tomoni bir xil. Ulanadi. Ko'p tushmagan. Xudo xohlasa tushmaydi. Lekin qaranglar, shuni yechsangizlar oson bo'ladi. Futbolistlar chakada yugurganda aytmaydi-ku, biz gazonda o'ynaymiz-ku, nimaga bizani chakada o'ynatyapsiz demaydi-ku. Trenerga aytarmi? Bilasizlarmi? Futbolistlar qayerda o'ynaydi? Gazonda o'ynaydimi? Borib. A trenirovkada nima qiladi?
qum chaga deydi-ku, qum, qumda o'ynaydi. Oyoqlarga nima bog'laydi? Xaltacha emas, endi bir kulturniroq. Nima deydi? Ha, o'sha qum bog'laydi. Ha? Aytmaydi-ku ular trenerga, nima biz u yoqda bog'lamaymiz-ku demaydi. Bu yerda og'ir bo'lsa, u yerda yengil bo'ladi. Shuning uchun yechib ko'rsangiz zarar yo'q. Kim biladi? Endi bu yilkilarga bo'lmaydi, keyingi yilkilarga xudo xohlasa fizikadan mana sertifikat bo'ladi deyapti-ku, ailesga o'xshagan. Unaqa bo'lsa, bunaqa masalalar kerak bo'ladi. Chunki sertifikatda oson masala bo'lmaydi. Olimpiyadagi masalalar bo'ladi, qiyinroq. Mayli, men kubni amallarni yechinglar demayapman, men sizlarga baribir kubni tashlamayman imtihonda. Unaqa qiyinni tashlamayman. Normalni o'rtachalari bo'ladi. İmtihanda ham shunaqa bo'ladi, xudo xohlasa.